Ular ham birinchi hayiti deb keladida. Odam qaynab ketadi. To'polon. Xavfli vaziyat. Yana bir vaziyat. Zarb. Voy, shu zarba kirib ketdi kombinatsiya. Birinchi aniq zarba edi darvozamiz tomon berilgan. Yoki rikoshet. Shukurov. Pas, rikoshet, darvoza bo'sh. Qanday qilib qaytardi hozir darvozabon? Yana tepdi, yana qaytardi, yana zarba. Himoyachi to'pni qaytardi. Penalti! Penalti amalga oshiriladi. Otabekning zarbasi qaytarildi. Yana bir zarba. Gol! O'yindan urib ketdi Otabek. Qayta berilgan zarbani amalga oshirdi. Penalti. Mana bu yerda markazga qarab zarba yo'llagan edi. Yaxshi. Xavfli hujum. O'tkir. O'tkir qaytar. Xoliq to'pni egallab oldi, oldinga qarab bordi. Bitta himoyachi uning qarshisida. Yaxshi uzatma, yaxshi zarba, yaxshi gol. Xizmati katta. 2-1. Darvozabonning oyoqlari orasidan topdi o'sha.